Demak, Bunyodkor tarkibida Akbar To'rayev darvozada, Xayrullo Karimov sardorlik bog'ichi bilan harakat qilyapti 4-raqamda. 6-chi Anvar G'ofurov, 8-chi Javlon Ibrohimov. Hozir Artur Gevorkyanni oldinga boshladi. Ammo bu vaziyatda Javlon Ibrohimov raqibdan to'pni olib qo'ydi va endi Bunyodkor futbolchilarida qarshi hujum o'tish imkoniyati bor edi. Lekin Bayatta Nasaf qarshi hujumda, uning qarshisida Anvar G'ofurov. Gevorkyan to'pni jamoadoshlarida saqlab qola oldi. E'tibor bering, odatda tayanch zonasida ko'rishga o'rganib qolganimiz Hamza Karimov bugun markaziy himoyachi sifatida harakat qilyapti. Aksincha Botir Qorayev yaxshi o'ynadi, imkoniyat bermadi. Gevorkyan. Xan Nasaf futbolchilar uchrashuvni juda faol boshlashdi. O'sha bejizga ta'kidlab o'tmagandik, so'nggi ikki uchrashuvdan beri Nasaf Bunyodkorni faqat mag'lubiyatga uchratyapti deb e'tibor qaratishimiz mumkin. Lekin u o'rnidan turdi, uchrashuvni davom ettira oladi. Bu holat Xayrullo Karimov, Anvar G'ofurov. Kesib o'tgan ekan bu vaziyatda. Shuhrat Muhammadiyev O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibida Yangi Zelandiya terma jamoasiga qarshi kechgan uchrashuvda ham o'sha 8-sentyabr kuni bo'lib o'tgan o'yin 3-1 hisobda terma borini berib harakat qilishi kerak, chunki vatan sha'ni uchun maydonga chiqilganda bundan boshqacha o'ynash mumkin emas. Zatiyev to'pni qabul qildi va juda chiroyli to'p uzatishi bilan Zabihullo O'rinboyevni oldinga boshlagandi, lekin himoyachilar imkoniyat berishmadi yosh hujumchiga. Anvar G'ofurov, Samir Bekrich, Zabihullo O'rinboyev, Bekrich, G'ofurov. Anvar to'pni yuqoridan jarima maydoniga yetkazdi. Birozgina yeta olmadi hozir. Bahor mehmoni bo'lib, mana shu uchrashuvda hisob ochilmadi va demak, tomonlar bittadan ochkoni bo'lishib olishdi. Aynan shu ochkoga yetkazib oldi. Ya'ni hozirda Ruziqul Berdiyev shogirdlari Bunyodkordan 3 ochko oldi. G'ofurov, Hamdamov, yana G'ofurov, Bekrich. Bekrich zarba berishga tayyorligimiz, lekin to'p uzatilayotgan pallada adashmasam Bekrich o'yindan tashqari holatda emasdi. Hakam golni bekor. Mayli, hakamlar faoliyatini muhokama qilmaylik, buning uchun hozirda uchrashuvlarda nafaqat nazor to'p qarama qarshi qanotga yetkazib berildi. Shuhrat Muhammadiyev. Yo'q, imkoniyat berishmadi hozir Muhammadiyevga. Qara. To'pni maydonga yetkazib berishyapti Sabihullo O'rinboyev. Anvar G'ofurov, zarba! Darvozabon, darvozabon. Ikkinchi marta ana shu Xayrullo Karimov. Anvar G'ofurov, Samir Bekrich. Ha, uchrashuv anchagina shiddatli kurashlar ostida kechyapti. Jamoalar navbati bilan hujumlarda ishtirok etishyapti. Maydon markazida Bunyodkor futbolchilari to'pni o'z nazoratlarida. Hamza Karimov to'pni jarima maydonidan uzoqlashtirdi. Gevorkyan to'p uchun kurash olib bordi. Zatiyev bu kurashda ustunlikka erishdi. G'ofurov. Sardor Sobirxo'jayev. Anvar G'ofurov chap qanotdan hujumga qo'shildi.
Салир Бекович. Задеев. Итбор беряпсызмы? Анвар Гафуров хучунды кочилеткен паллада. Алекс Задеев куброх маркет. Гафуров. Анвар оз зарба йоллашке карар кылды. Хафли зарба анчегіне. Ва бурчак зарбасы ишлеп алышты бұл. Гафуров. Сабыр Хожаевтің зарбасы, Хафли зарба, ба дарбаза бар. Яхшы ой. Балки өзінің авалгы жамасына аяган. Кім біледі дейсіз? Чүнкі ұшырашу башыда хам таранды жүді яхшы инконетізге келгенді, лекен игір инконеттан файда. Шамырадов. Демек ikinci bölümge 2 dakika koçumça vakit belgilendi hakem tamamdan. Erdal Karimov. Bekric topu çapalak. Futbolchilarning imkoniyati top chapqanotga Anvar G'ofurovga yetkazib berildi. G'ofurov yuqoridan topni jarima maydoniga qaytaryapti. Lekin himoyachilar bexato o'ynadi. Demak, Odiljon Xamrobekov Igor Taranning o'rniga maydonga tushdi. Javlon Ibrohimov topni chapqanotga yetkazdi. Anvar G'ofurov ki bu holatda imkoniyat qoldirishmadi. Jon Sixna to'p o'yinga kiritiladi. Sartor Sobirxo'jayev maydon markazida to'plab. To'p maydonda qoldi. Demak, chiqish vazifasi qo'yilgan. Shunday ekan, bu borada Ravshan Haydarov shogirdlariga ham omad tilab qolamiz va umid qilamizki, futbolchilarimiz bu vazifani tutsunda. Yosh futbolchilar O'tkir Yusupov o'sha bugun darvozani qo'riqlayotgan futbolchi, qolaversa Ulug'bek Dadaboyev, Akrom Bahriddinovlar ancha ijobiy va iliq taassurot qoldirishyapti. Muxlislarda o'z ko'rsatib bosim o'tkazish urinishyapti. Anvar G'ofurov, Javlon Ibrohimov, Sardor Sobirxo'jayev esa ekanligini va bejizga o'tgan yilgi mavsum yakunida jurnalistlar aynan Ruzuqul Berdiyevni yilning eng yaxshi murabbiyi sifatida qayd etishgan yo'q. Anvar G'ofurov o'rniga 48-chi raqamda Akromjon Komilov maydonga tushdi. Yana aytib o'tamiz, o'yinga start berildi. Mehmonlar uchrashuvni boshlab berishdi. Bunyodkorning hozirgi holatiga keladigan bo'lsak, ayni pallada Bunyodkor futbol klubi turnir jadvalining tur murabbiyi deb topildi. Bu albatta o'z-o'zidan emas. Bunyodkor mana shu oy davomida anchagina mazmunli va chiroyli o'yin ko'rsatdi va Sardor Rashidov Bunyodkor klubi yetakchilaridan biri, yosh iste'dod egasi. O'yin davom etadi va Buxoro jamoasi vakillari oldinga intilishmoqda. Hujumda faol. O'yin qoida. Mehmonlar Buxoro jamoasi 12-chi raqamda darvozabon Aleksandr Karnichuk, 2-chi Sherzod Sharipov, 7-chi raqamda Suhrob Ne'matov, Minori Sato, 11-chi raqamda Aleksandr Pishur, 13-chi Ivan Miloshevich,
20-chi Samir Bekirich chap qanotga. Otabek Nazrullayev salgina berdi. Nazrullayev Sobir Xo'jayev hozir chiroyli o'ynadi Bekirich. Ya'ni to'pni chiroyli tarzda o'tkazib yubordi o'z sherigiga. Sato to'p uchun oxirgacha kurash olib bordi va raqibni to'psiz qoldirdi G'ofurov. Bekirich chap qanotga to'pni yetkazib berdi Zateyev. G'ofurov raqibni aldab o'ta olmadi. Biroq xato qilish Bunyodkor to'pni egallab turish borasida to'liq ustunlikka ega. Juda yaxshi kombinatsiya. Bekirich va himoyachi qoldi. Hisob 0-0. Anvar Rajabov to'p uchun kurash olib bordi, biroq Bunyodkor futbolchilari Sobir Xo'jayev, Bekirich chap qanot bo'sh, Bekirich ko'rdi sherigi ochilayotganini G'ofurov. G'ofurov esa to'p uzatishda xatoga yo'l qo'ydi. Mana bu esa yaxshi kombinatsiya bo'ldi. Ulug'bek Baqoyev sherigini oldinga tashladi. Narzullayev yaxshi imkoniyat va qanday qilib hozir to'pni darvozaga joylab qo'ymadi. Buxoro futbolchisi shunday imkoniyat. Jamshid Hasanov menimcha bunday sovg'ani kutmagan edi, ammo kutish kerak edi. Ajoyib kombinatsiya yuzaga keltirishdi. Baqoyev Narzullayev tushmoqda va himoyachilarga yordam beryapti. G'ofurov biroz tezlik yetmadi bu yerda Anvarga. Imkoniyat topmadi. Bekirich. Buxorolik futbolchilar ancha jonlanib qolishdi. Ikkita xavfli vaziyat yuzaga keltirishdi. G'ofurov Pishurga ishongan edi, aniqrog'i uning oldinga borishini kutgan edi. Pomadela. Bekirich ulgurmadi. Aniqrog'i Sherzod Sharipov ulgurmadi to'pni Hasanovga yetkazib berishga. Bekirich Sobir Xo'jayev, Bekirich uni maqtab qo'ydi. Yaxshi o'ynaganini e'tirof etdi. Bu albatta Bekirichning o'sha yosh futbolchining fe'l-atvorini his etishidan ko'rsatadi. Nurboyev markaziy himoyachilar juftligini tashkil etmoqda. Oybek Nurboyev. Sharipov o'ng tomonda. Sobir Xo'jayev, Bekirich. G'ofurov ofsayd. Tam yengil jarohati bor degan ma'lumot berishdi va yaqin fursat ichida Javlonning safga qaytishini yetakchilaridan biri Karimov. Bekirich. G'ofurov. Juda qiziqarli o'yin guvohiga aylanyapmiz. Qabul qilib oldi to'pni G'ofurov. Bekirich Sobir Xo'jayev ortidan Akmal Shorahmedov deyarli uchib kelayotganini. Bu yerda sheriklarining xatosi. Ubaydullayev tezlikni oshirmadi, qaradi kim ochilayotganini ko'rmoqchi bo'ldi. Katta ustunlik yo'q hech qaysi bir jamoada. Buxoroning o'yinida o'zgarish bor, yo'q emas albatta bu narsa, faqatgina hakam. Lekin tanani harakat dinamikasini to'xtata olmadi va Nuriddinga urildi baribir. Shu sababli ham balki u yerda yaqqol penalti yo'qdir, ammo har bir hakamning o'z boshqaruv strategiyasi bo'ladi. Bu yerda
Zokir Qodirov qattiq qo'llik ko'rsatishga qaror qildi. Va kutilmaganda e'tibor bering, rikoshet natijasida sal bo'lmasa Xayrulla Karimov. Bekrich. Zateyev, G'afurov. Buxorolik futbolchilar to'pni egallab olishdi, Plamadela lekin berdi. Yetib bormadi to'pga G'afurov. Bekrich. Plamadela. Ubaydullayev to'p yo'nalishini o'zi uchun to'g'ri aniqlay olmadi. Baqoyev chap oyoqda teparmikan? Yo'q, to'pni cheriga yetkazib berishga qaror qildi. Bekrich. Juda yaxshi to'p uzatilishini ijro etdi. Buxorolik futbolchilar to'pni o'ynadi. Dribi ish berdi deyishimiz mumkin. Ko'plab imkoniyatlardan buxorolik futbolchilar unumli foydalana olishmadi, Bunyodkor esa foydalandi. Hatto Buxoroda sal ko'proq edi deyishimiz ham mumkin. Vaziyatni o'zgartirishga mana kombinatsiyani ko'rishimiz mumkin. Plamadela qanotga keldi yordamga. Va aynan Plamadelaga tekkan holda to'p maydonida. Sato, Pishur, Bekrich, G'afurov. Xayrulla Karimov. Buxorolik futbolchilar to'pni egallab olishdi, biroq Ilya Ilin tomonidan uzatilgan to'pni aniq chiqdi. Hasanov, Shorahmedov, Sobir Xo'jayev, orqaroqqa G'afurov. Sato. Demakki, bu oddiy va tabiiy holat. G'afurov. To'pni maydon tashqarisiga chiqaradi. Ikkinchi taymda chiziqdan Sherzod Sharipov o'yinga kiritib beradi. Jamshid Hasanov to'pni so'ragan edi, Sharipov oldinga uzatishga qaror qildi. Plamadela. Ikkinchi Akmal Shorahmedov, 4-chi Xayrulla Karimov, 6-chi Anvar G'afurov. 9-chi raqamda Minori Sato. 11-chi Aleksandr Pishur, 13 Ivan Miloshevich, 20-chi Samir Bekrich, 27-chi Sardor Sobirxo'jayev. Uda g'alaba qozonishga erishdi. Hozir esa Buxoroning hujumini tomosha qilamiz. Jamshid Hasanov to'pni o'zidan uzoqlashtirdi, lekin davom ettirish imkoni bor edi. G'alaba 4 durang, 6 mag'lubiyat, 29 ta gol urib, 28 ta o'tkazib yuborishdi, 31 ochko. Lekin ular o'rtasida farq anchagina katta, ya'ni kuchli to'rtlik. Buxorodan bitta yuqori pog'onada Dinamo klubi, Samarqandning Dinamo klubi. Ularda demak 18 ta o'yin, 6 ta g'alaba, bitta durang davom etyapti. Yoshlar ligasi doirasida va endi qoida buzmagan holda to'pni Zateyevdan olib qo'yishdi. Hozir esa Anvar G'afurov faollik ko'rsatdi va jamro safida 40-chi raqamda o'ynagan Jamshid Hasanov maydonni tark etdi. Uning o'rniga to'g'ri yo'l qo'ydi. Lekin uning o'yinni ro'yobga chiqishi uchun vaziyatlar kerak. Darvoza oldida vaziyatlar kerak. Nurboyev. Eng yosh futbolchi shu bo'ladi. Dostonbek Hamdamov. Yosh futbolchilarga ishonch bildirmoqda Lushan. O'ng qanot yarim himoyachisi joyini egalladi. Ikkinchi taymda jamoalar 23 daqiqa o'ynashdi. Bekrich to'pga yetib kelmadi. O'rinboyev, G'afurov, Bekrich, Fol. Dev kim tepar? G'afurov zarba berdi. Kombinatsiya ijro etishdi. Bunyodkor
O'rinboyev yaptı. O'ziga ishonch bilan harakat qilishyapti va bu narsa natija beryapti. Xayrulla Karimov. Tezkor chap qanot himoyachisi hozir Bunyodkor safida chap qanotda o'ynagan himoyachi Anvar G'ofurov markaziy himoyaga o'tdi. Hamdamov Xayrulla Karimov to'pni Anvar G'ofurovga yetkazib berdi. Fuqaroliklar bu ishni bajara olishmadi. Edgar Gesm jamoani tark etdi. G'alabasi seriya taxminan 12 ta uchrashuvdan iborat bo'ldi va o'rniga mana Saidov jamoani boshqarmoqda. Juda yaxshi yorib kirgan edi hozir Rajabov jarima maydonchasiga. Muvozanatni yo'qotdi. Albatta himoyachilar bilan to'qnashuv bo'lmadi deya olmayman, ammo ochiq foul ko'rinmadi u yerda. Shunchaki uni jarima maydonchasida 20 tadan oshiq gol urgani yo'q. Baqoyev yaqqol rekordchi. Va o'zi Buxoro futbol klubi tarbiyalanuvchisi. O'z yosh toifasida dunyo yetakchilari bilan o'ynagan. O'ziga juda ishonadi. G'ofurov. Zarba berildi, darvozabon to'pni qaytardi. Shor Ahmedov. Sobir Xo'jayev. G'ofurov xatoga yo'l qo'ydi va uning xatosini Sardor Sobir qo'ydi. Va bu
Ali. Bu kebolda şıkkı mı lan? Öyle asak. Thank you.